Ushbu o'qamiz davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lib, deb boshlamasdan videoni. Hozir sizlarga ushbu Galishtin va mana bu buqalarimizga Miosta H tabiiy oqsillardan ichidagi bu preparat mollar sutini ko'paytiradi, semirtiradi, hazm jarayoni, tuyoq og'riqlari va har xil boshqa kasalliklarga immunitet kuchliligini hisobiga bashadondagi tug'ruqqa qochishga va spermalarini kuchaytirib berishga va bolani yaxshi olib qolishligiga yordam beruvchi tabiiy oqsil Miosta H ni sizlarga hozir tavsiya qilaman. Buni ichida mana shu qo'llanmalari bor. Necha kun davomida qanday qo'llanilishi bo'yicha. Ushbu preparatimiz haqiqatdan tabiiyligi va o'ta qattiq rezultatda foyda berganligi termarakalarimizga kattasi, xonadonlar uchun kichkinasi. To'liq video YouTube kanalimizda.